o'g'ligiz rossiyaga kelsa olib ket xotinni deyish kerak nima qiladi bu byerda begona shunaqa yomon odamlar bor azizlar yaxshi eshitib olaylik anau ayolni eri rossiyadada deb bir biriga ko'rsatadigan yomon erkaklar bor xudo saqlasin shunaqa zinokashlar bor shunaqa yomon erkaklar bor anai xotinni eri rossiyada bir qalmaq tashlab ko'rmaymizmi chanqab yotgandi deydigani bor azizlar xalqni ichida yuribmizku odamlarni ichida yuribmizu keliningizni shu nimaga qo'yasin shu o'rinda eshitib olsin mana farzandini oilasini rossiyaga tashlab yillab ketayotganlar man hech ham qarshiemas mayli borib ishlasin rossiyada ishlasin koreyada ishlasin lekin erkak kishi man iltimos qilib boradim shuni ham qirqib bir internetga qo'yish kerak bu bitta kim eshitadi o'shaa rossiyada yurganlar eshitsin ayolini to'rt oydan ortiq erkak kishi ayolidan g'oyib bo'lishi do'stbas shariat eng maksimum eng ko'pi to'rt oy ko'ring rossiyaga boryapsizmi to'rt oyda qaytib kelasizmi mayli tashlab keting ayol lekin undan ko'pi ko'p kim ayolini to'rt oydan ortiq tashlab ketayotgan bo'lsa ayolini haqqini poymol qilayotgan bo'ladi ayoliga zulm qilayotgan bo'ladi u ham banda u ham odam u ham inson u ham o'lib tegib bitta sizga siz bilan hayotini o'tkazyapti u ham mazza qilib yashagisi keladi hayotda olib kelsin ayolini rossiyaga ikki yilga ketyaptimi olib kelsin jo'natib yuboring o'sha yerda o'zlari topib nom tuzini topib o'g'lingiz bitta erkakka mos ishlasa ayolingiz ham ham bir ayol kishiga mos bir ish topilib qoladi o'sha yerdan ya ko'chaga chiqib bardikorlik bozorlik qilmasa ham ayol kishini o'ziga bir chevarchilik qiladimi boshqa qiladimi sharoiti bo'lsa borsinda rossiyaga bo'lmasa nima qiladi ayol bola chaqasini tashlab yaqinda mana internetda ham bir video ko'rib qoldim bir bolacha shom mahalda dada deb yuguryapti ko'chaga qarang ko'chaga chiqiolibdi haligi nimaga chiqyopdi darvozani eshik tagiga chiqib o'sha ko'cha tarafga qarab dada dada deb de, yig'lab chaqiryapti dadasi orqada ayasi aytyapti bolam dadang rossiyadayu deyapti qarang e nima qilasiz bolangizn binlan izillatib zarurmi o'sha rossiyaga borib ishlash bunaqa qilib ishlash chetda ishlash bolangizni mehrga zor qilib shu ko'chaga qarab yugurib ketdi haligi bola dada dada deb bir qarich endi yo'lga yurgan bola qarang aqli yetyapti shu o'sha tarafdan dadasi bir yilda bir rossiyadan rossiyadan kelayotganiga So, biladida yosh ya, bola sog'ingan bechora bola tarqadi internetda man yig'lab yubordim shu videoni ko'rib yig'lab ybordim yolg'on yolg'on gapirmang ko'zimga yosh keldi bolani ham shunaqa qiynaydimi